Barcha barchaga assalomu alaykum. Sizni YouTube kanalda ko'rib turganimdan bahoyatda xursandman. Demak, bugun oliy ta'limga kirishda talaba abituriyentlarga beriladigan imtiyozlar haqida gaplashamiz. Demak, dtm.uz page imtiyoz 2021 sahifasida opisaniyada albatta qoldiraman. Biz uchun kvotadan tashqari kvota doirasidagi imtiyozlar haqida ma'lumot berilgan ekan. Demak, kvotadan tashqari imtihonsiz talabalikka tavsiya etiladigan talabalarga asos bo'luvchi imtiyoz turlari kiramiz va ko'rishingiz mumkin. Harbiy qism qo'mondonligi hamda O'zbekiston Yoshlar Ittifoqining tavsiya nomasiga ega abituriyentlar O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2017 yil 17 noyabrdagi PQ3394 sonli qarori, Vazirlar Mahkamasining 2017 yil 20 iyuldagi 393 sonli qarori bilan tasdiqlangan nizom asosida mana shu quyida keltirilgan farzandlari yoki xorijiy tilda so'zlashtirilgan sport musobaqa g'oliblari kvotadan tashqari imtiyozga ega bo'lishlari mumkin. E'tibor bergan bo'lsangiz, ichki ishlar organ xodimlari farzandlari terrorizm va jinoyatchilikka qarshi kurash hamda jamoat xavfsizligini ta'minlash chog'ida halok bo'lgan yoki olgan jarohat tufayli nogiron bo'lib qolgan ichki ishlar organlari xodimlarining farzandlari oliy ta'lim muassasalariga kirishida tanlovsiz belgilangan qabul parametrlaridan tashqari davlat granti asosida o'qishga kirishi imtiyoz beriladi, albatta tavsiyanoma asosida. Demak, barcha ichki ishlar xodimlari emas, balki o'sha parametrlar belgilangan ichki ishlar xodimlari ekan. Demak, kvota doirasida talabalikka tavsiya etiladiganlar: Zulfiya nomidagi davlat mukofoti laureatlari, Nihol mukofoti sovrindorlari, Mart O'g'lon davlat mukofoti sovrindorlari, Tarbiyachi respublika ko'rik tanlovi g'oliblari, Hamshira respublika ko'rik tanlovlari, O'zbekiston Yoshlar Ittifoqining faol a'zolari hamda xalqaro olimpiada g'oliblari. Demak, imtihondan ozod etilib, tegishli fanlardan ma'lum miqdorda ball terishga asos bo'luvchilar: Respublika fan olimpiada g'oliblari, chet tili sertifikatiga ega abituriyentlar. Demak, badiiy akademiyaning respublika g'oliblari, bolalar sport o'yinlarining respublika g'oliblari, umumiy fanlardan milliy sertifikatiga ega bo'lgan abituriyentlar. To'plagan ballga nisbatan qo'shimcha ball berilishi uchun asos bo'luvchi imtiyozlar: Temurbeklar maktabi bitiruvchilari uchun bunday imtiyoz mavjud ekan va qo'shimcha kvota doirasida tanlovda ishtirok etish uchun asos bo'luvchi imtiyoz turlari: olis cho'l hududi aholisi, Bobotog' hududidagi yoshlar, harbiy xizmatchilarning farzandlari, demak, ichki ishlar organlari farzandlari bu o'qishga kirish uchun emas, qo'shimcha kvota doirasida tanlovda ishtirok etish uchun asos bo'luvchi, e'tibor berasiz. Demak, nogironlik bo'lgan shaxslar, mehribonligi uy va bolalar shaharchasining bitiruvchilari, ijtimoiy himoyaga muhtoj xotin-qizlar, fuqaroning o'zini o'zi boshqaruv organ xodimlari, harbiy qism qo'mondonligi tavsiyasiga ega bo'lgan abituriyentlar. Demak, o'zingiz bemalol yana o'qib batafsil ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin. Video yoqqan bo'lsa like tugmasini bosing, do'stlarga ulashishni aslo unutmang. O'zingizni ehtiyot qiling. Xayr, salomat.